Mana realistik orzularim. Birinchisi Fransiyaga borish. Eiffel bashta, Instagram, unaqa narsalar uchun emas, prosta yuragim shunaqangi tortadi Fransiyaga. Fransiya orzusi menda 2-3 yil oldin boshlangan. O'sha paytlar men video klubning qo'shiqlarini eshitib, o'zimcha fantaziya qilib yotardim. Voy, Fransiyadaman. К сожалению, haligacha Fransiya tugul chetga chiqmaganman, lekin xudo xolasa shu yildan chiqishni boshlasam sizlarga chiroyli postlarni qo'yishga va'da beraman. Keyingisi Hindistonga borib sari kiyish. Mencha indiyskiy kinolarni ko'rib katta bo'lganman-da, imash sarilarga, yaltiroq bir nimalarga qarab rosa havas qilardim. Haligacha havas qilaman. Laddu yegim keladi, o'rtoqlar. Meni keyingi realistik orzuyim Amerikaga borsam xudo xolasa Cheesecake Factory, Chipotle, Starbucks va Crumble Cookie ni yeb ko'rish. Ungacha xudo xolasa men diyeta qilmayotgan bo'laman va bemalol yeb ko'rib sizlarga asmir qilib beraman. Keyingisi menimcha buni ozgina sal qariganda qilsam kerak, lekin buddistlar bilan birga qo'shilishib yoga qilish. Buni gashti boshqacha deyishadi. Men o'zimga ham shunaqa tuyuladi. Angelina Jolini rasman ko'rganmizlar, bunaqa qilib turadi. Yo, havasim keladi. Sorry, not sorry. Sizlarda yana qanaqa realistik orzular bor? Kommentlarda yozib qoldiringlar.